chiqolmasa zarar. Yuragim bilaman nima? Batareyka bilanda endi aytaman. Bo'lmasın.
Ha. Assalomu alaykum, hurmatli ilmiy kengash a'zolari, hurmatli qatnashuvchilar. Olim Rahimovich, assalomu alaykum. Menimcha dars ham beryaptilar bu kishi deyman. Dars o'tyaptilar. Ha. Oliy attestatsiya komissiyamiz raisatining 19-yil 30-iyuldagi 283 qaroriga asosan Samarqand davlat universiteti huzuridagi ilmiy daraja beruvchi DSK 0330 FM 0201 raqamli ilmiy kengashning tarkibi 16 kishidan iborat qilib saylangan. Kengash majlisida bugungi kunda 15 nafar qatnashyapti. Shu jumladan ko'rib chiqilayotgan dissertatsiya ixtisosligi bo'yicha 9 nafar a'zolari ishtirok etmoqda. Forum bor, kengash o'z ishini boshlash vakolatiga ega. Qanday fikrlar bor? Ochilsin degan fikr bo'lyapti. Kim ushbu taklifga rozi bo'lsa, ovoz berishlarini so'rayman. Qo'l ko'tarib, rahmat. Qarshi betaraflar yo'q. Hurmatli kengash a'zolari, ilmiy kengash ochiq deb e'lon qilaman. Ikkita masalamiz bor bugun. Demak, birinchi masalamiz 01 matematik analiz ixtisosligi bo'yicha, fizika matematik fanlari bo'yicha falsafa doktori, PhD ilmiy darajasini olish uchun talabgor Ismoilov Olibjon Ismoil o'g'lining o'zaro nuqtali ta'sirlanuvchi ta'sirlashuvchi ikki zarrachali sistemaga mos Schrödinger operatorining spektr haqida mavzusidagi dissertatsiyasi ishi himoyasi va ikkinchi masalamiz 01 differensial tenglamalar va matematik fizika ixtisosligi bo'yicha fizika matematik fanlari bo'yicha falsafa doktori, PhD ilmiy darajasini olish uchun talabgor Jo'rayeva Umidaxon Yunusaliyevaning o'suvchi poligarmonik funksiyalar va fragment Lindelyor tipidagi teoremalar mavzusidagi dissertatsiyalarini ishi himoyaga tavsiya qilinyapti. Agar ba'zi bir gaplaringiz bo'lsa, agar har xil masalalarimiz ham bor. Mana shu kun tartibi bo'yicha qanday fikrlar bor, yana qo'shimchalar bormi? Tasdiqlansin degan fikr bo'lyapti. Tasdiqlansin deganlar tasdiqlab berishlarini so'rayman. Qo'l ko'tarib. Qarshi betaraflar yo'q. Rahmat. Demak, kun tartibining birinchi masalasini ko'rib chiqishga o'tamiz. Birinchi masalamiz 01 matematik analiz ixtisosligi bo'yicha fizika matematik fanlari bo'yicha falsafa doktori, PhD ilmiy darajasini olish uchun talabgor Ismoilov Olibjon Ismoil o'g'lining o'zaro nuqtali ta'sirlashuvchi ikki zarrachali sistemaga mos Schrödinger operatorining spektri haqida mavzusidagi dissertatsiya ishi Chorvashi tumanidagi Samarqand davlat universitetida bajarilgan. Ilmiy rahbar Mo'minov Zahiriddin Ishqobilovich, fizika matematik fanlari doktori, dotsent. Rasmiy opponentlar Ikromov Isroil Akramovich, fizika matematik fanlari doktori, professor Sobirov Zarifboy Ahmedovich, fizika matematik fanlari doktori, dotsent. Yetakchi tashkilot Buxoro davlat universiteti. Talabgorning shaxsiy hujjatlariga doir materiallar bilan tanishtirish uchun so'z kengashimiz ilmiy kotibi Ahmad Muyassarga beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum. Samarqand davlat universiteti matematik fizika funksionalistika kafedrasi assistenti Ismoilov G'olibjon Ismoil o'g'li tomonidan dissertatsiya himoyasi uchun zarur bo'lgan barcha hujjatlar ilmiy kengashga taqdim qilingan. Ismoilov G'olibjon Ismoil o'g'li 1990-yil 25-iyulda Samarqand viloyati Ishtixon tumanida ziyoli oilasida tug'ilgan. Millati o'zbek, oilali, 3 nafar farzandi bor. U 2012-yilda Samarqand davlat universiteti mexanika matematika fakultetiga talabalikka qabul qilinib, 2016-yilda
ushbu fakultetni imtiyozli diplom bilan tamomlagan. 2016-yilda Samarqand davlat universitetining ehtimollar nazariyasi va matematik statistika kafedrasiga magistratura bosqichiga qabul qilinib, 2018-yilda ushbu mutaxassislik bo'yicha magistratura bosqichini tamomlagan. 2018-2019 yillarda Samarqand davlat arxitektura qurilish instituti qoshidagi akademik litsey aniq fanlar kafedrasi matematika fani o'qituvchisi, 2019-2020 yillarda Islom Karimov nomidagi Toshkent davlat texnika universiteti oddiy matematika kafedrasi assistenti, 2020-2021 yillarda Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti matematika Samarqand filiali raqamli iqtisodiyot va axborot texnologiyalari kafedrasi assistenti, 2022-2024 yillarda Sharof Rashidov nomidagi Samarqand davlat universiteti tayanch doktoranti, 2025-yil 6-yanvardan Samarqand davlat universiteti matematik fizika va funksional analiz kafedrasi assistenti hisoblanadi. Dissertatsiya mavzusi bo'yicha jami 10 ta ish chop etilgan. Shulardan O'zbekiston Respublikasi Oliy attestatsiya komissiyasining falsafa doktor dissertatsiyalari asosiy ilmiy natijalarini nashr etishga tavsiya etilgan. Ilmiy nashrlarda 5 ta, jumladan 3 ta xorijiy va 2 ta respublika jurnallarida nashr ettirgan. Ismoilov G'olibjon Ismoilovining dissertatsiya avtoreferatining elektron nusxalari ilmiy kengash veb saytasi va Ziyoniyat ta'lim tarmog'iga joylashtirilgan. Malakali imtihonlardan olgan baholari: chet tili fanidan 3, 60 ball, mutaxassis fanidan 4, 80 ball. Barcha hujjatlar O'zbekiston Respublika Oliy attestatsiya komissiyasining ilmiy darajalar berish tartibi to'g'risidagi nizomga asosan rasmiylashtirilgan. Hurmatli ilmiy kengash a'zolari, talabgorning shaxsiy hujjatlari bo'yicha savollar bormi ilmiy kotibga? Yo'q, savollar. Rahmat. Bo'lmasa, dissertatsiyaning asosiy mazmuni va natijalarini bayon qilish uchun so'z Ismoilov G'olibjonga beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli seminar raisi, seminar a'zolari. Uzra-nuqtal ta'sirlashuvchi ikki darajali sistemaga mos Schrödinger operatorlarining spektri haqida deb nomlanuvchi dissertatsiya mazmunini, qisqacha mazmunini bayon etmoqchiman. Dissertatsiya ishi kirish qismi 3 ta bob, xulosa va foydalangan adabiyot ro'yxatidan iborat. Kvant mexanikasi deb ataladigan mikrogram jarayonlar nazariyasi Planck, Einstein, Heisenberg va Schrödinger, Pavlo Dirac va boshqa olimlar tomonidan ishlab chiqilgan energiya operatorlarining spektrini tahlil qilish kvant mexanikasi asosiy muammolaridan biri hisoblanadi. Shu sababli zarrachalar sistemlariga mos energiya operatorlarini tadqiq etish hozirgi kunda qattiq jismlar fizika, kvant mexanika, statistika fizika sohalarida dolzarb bo'lib qolmoqda. Faddayev, Berzin Faddayev, Milner, Shirmatov ishlarida 2 va 3 darajali uzr uchun nuqtai uzra ta'sirga mos geometriyalar o'rganilgan va skanning fermentatsiya kengaytmalari uzga qo'shma va yarim chegirma ekanligi isbotlangan. Shundan tashqari Demkov, Albiverov, Ekron, Gestezi, Ostrovskiy, Fassar-Rinaldi ishlarida Schrödinger operatorining potensial qismi delta potensial yoki delta potensiallarning chekli sondagi yig'indi shaklda qarab chiqilgan. Dissertatsiyamizning birinchi bobi dastlabki tushunchalar va klassik uzviy qo'shma kengaytmalar deb nomlanib, birinchi bobda asosiy natijalarni bayon qilish uchun zarur bo'lgan tushunchalar, shuningdek simmetrik va uzviy qo'shma operatorlar, ularning xossalari, bundan tashqari yarim chegirma operatorlar, ularning xossalari, shuningdek simmetrik operatorlar uchun uzviy qo'shma kengaytma olishning klassik sxemalari bayon etilgan. Delta va delta shtrix o'zaro ta'sirga ega bir zarracha Schrödinger operatorlarining spektri haqida deb nomlanuvchi ikkinchi bobda koordinata boshiga nisbatan simmetrik tarzda joylashgan ikkita bir xil +- x0 nuqtalarda delta va delta shtrix potensiallar bilan o'zaro ta'sirlashuvchi bir o'lchovli Schrödinger geometriyalari tadqiq qilinadi. Tegishli Schrödinger operatorlar simmetrik Laplace operatorining o'ziga qo'shma kengaytmasi sifatida qurilgan. Muhim spektri tadqiq qilinadi va Schrödinger operator xos qiymatlar uchun mavjud shartlari ko'rib chiqiladi. Shuningdek, berilgan x0 parametr uchun ZU xos qiymatlar uchun lambda u ga va lambda v ga intilganda asymptotikalar olingan. Qaralayotgan delta potensialga ega Schrödinger bir zarrachali Schrödinger operatori
simmetrik H0 operatorning o'ziga elektr bir fazosi o'ziga qo'shma kengaytma sifati aniqlanib va ushbu operator quyidagi DH0 ko'p xillikda aniqlangan. Bu yerda delta Laplace operatori Fourier almashtirishlardan so'ng koordinat tasviridan quyidagi ko'paytirish operator ko'rishdagi impuls tasvirini olamiz 2/1 ning. Shuningdek H0 operatorining aniqlanish sohasi mana 2 shartlarni qanoatlantiruvchi funksiyalardan iborat. Kengaytmalarning umumiy nazariyasiga ko'ra H0 operatorining RZ defekt qism fazosi 2-3 ko'rinishdagi ko'rinishda shuningdek 2 va 2-3 ni e'tiborga oladigan bo'lsak, shartlarni e'tiborga olsak, har bir Z qarashli punil son uchun H0 operatorining RZ defekt qism fazosi 2 o'lchamli va quyidagi mana bu fizik ko'rinishdagi funksiyalardan iborat. Shuningdek H0 operator defekt indekslari 2 bo'lgan simmetrik operatordir. H0 operator aniqlanishiga ko'ra nomanfiy operator. Kengaytmalarning biz shuning uchun demak yarim chegirmaning operatorlar kengaytmalar nazariyasidan foydalanamiz. H0 operatorining R-1 defekt qism fazosi mana phi-1 ko'rinishdagi funksiyalardan iborat. Endi von Neumann formuladan ko'ra demak H0 operatorga qo'shma operatorning aniqlanish sohasi mana bu 2-4 ko'rinishdagi funksiyalardan iborat ekanligini aniqlaymiz. Bu yerda H0 operatorga qo'shma operatorning 2-4 ko'rinishdagi funksiyalarga ta'siri mana bu ko'rinishda ta'sir etadi. Bu yerda demak S1 S2 o'zgarmaslar J funksiyani 2-4 taqsimotdan olingan o'zgarmaslardir. H0 endi biz H0 operatorining kengaytmasini quramiz. DH to'plam orqali mana bu shartlarni qanoatlantiruvchi DH to'plamimiz 2/5 ko'rinishda. H0 operatorga qo'shma operatorning DH to'plamdagi ta'sirini H orqali belgilaymiz va quyidagicha mana bu ko'rinishda ta'sir etadi. H operatorining aniqlanishiga ko'ra H0 operatorining kengaytmasidir. Birinchi teorema kengaytma H operator o'ziga qo'shma operatordir. Ikkinchi teorema H operatorining muhim spektri nomanfiy haqiqiy sonlar bilan ustma tushadi. C2 ga qarashli bo'lsin, u holda mana bu tenglamadan H operatorining rezolventasi uchun mana 2-6 ifodani olamiz. Bu yerda demak OZ va VZ mana bu ko'rinishda. Z soni H operatorining xos qiymati bo'lish uchun OZ yoki VZ funksiyalarining noli bo'lishi zarur etadi. Har bir x no'rovoy nol emas x no'rovoy uchun H operatorining yagona oddiy Z1 Z2 xos qiymatlari mavjud. Xos qiymatga mos xos funksiyalar ko'rinishi mana bu J1 J2 ko'rinishda. Endi biz delta shtrix potensialga ega bir zarachali Schrödinger operatorining spektr xossalarini tadqiq etamiz. Bir o'lchamli fazada plus minus x nol nuqtalarida bir xil lambda kuchi bilan tashqi maydon bilan delta shtrix orqali ta'sir etuvchi zarachani ko'rib chiqamiz. Formal ravishda bunday sistema uchun quyidagi 2-7 ifoda mavjud. Bu yerda H0 shapkacha operator Laplace operator, delta shtrix bu delta funksiyadan olingan hosila. 2-7 da olingan tenglikdagi operator elektr bir fazosida aniqlanadi, chunki delta funksiyadagi hosiladan singulyarlikka ega. Endi biz 2-7 ifodaga mana delta potensial Schrödinger operator mana bu uchun elektr fazosati mana bu shartlarni phi faz shartlarini qanoatlantiruvchi funksiyalar to'plamini aniqlaymiz. Shunday qilib Laplace operatorda yuzaga keladigan singulyarlik 2-7 dan delta hosilalar bilan shtrix bilan funksiyalar bartaraf etiladi. Shuni ta'kidlash kerakki, shu tarzda aniqlangan har qanday operator mana bu to'plamda ko'p qirlikda aniqlangan simmetrik H0 shapkacha operatorning kengaytmasi. Bu yerda 2-7 dagi delta funksiyalar bilan bog'liq singulyarliklar yo'qoladi. Fourier almashtirishlardan so'ng H0 shapkacha operator quyidagi mana bu ko'rinishdagi ko'paytirish operatoriga o'tadi. Bundan tashqari f quyidagi f ning aniqlanish sohasi 208 shartlarni qanoatlantiruvchi funksiyalar to'plamidan iborat. Shuningdek 4 va 208 ni e'tiborga oladigan bo'lsak, har bir Z qarashli punil uchun H0 operatorining defekt RZ defekt qism fazosi 2 o'lchamli
bo'lib, quyidagi mana feedback ko'rishdagi funksiyalardan iborat. Yarim simmetrik va yarim chegaraning operatorlarining umumiy nazariyasiga ko'ra H0 operatorining defekt har bir z qarashi nol uchun defekt indekslari o'zgarmasdir. Shuning uchun z teng -1 uchun tahlil qilamiz. H0 operatorining R-1 defekt qism fazosi mana bu phi-1 ko'rinishdagi funksiyalardan iborat. Endi biz H0 operatorining yulduzcha operatorning qo'shmasini aniqlaymiz. Von Neumann formulasiga ko'ra bu mana bu 2-9 ko'rinishdagi funksiyalardan iborat. Bu yerda f H0 ning aniqlanish sohasiga qarasiz, 1C2 ixtiyoriy D1D2 shapkachalar ixtiyoriy kompleks sonlar. Va ushbu H0 operatoriga qo'shma operatorning ushbu yuqoridagi J funksiyalariga ta'siri 2-9 ko'rinishdagi funksiyalarga ta'siri mana bu ko'rinishda aniqlanadi. Bu yerda D1 shapkacha va D2 shapkachalar demak J 2-9 dagi J funksiyalarining taqsimotidan olingan o'zgarmaslar. Endi H0 yulduzcha H0 ga qo'shma operatorning toraymasini tanlaymiz. Biz DH lambda aniqlaymiz. Bu yerda mana bu DH 2-10 kabi aniqlanadi. H0 ga qo'shma operatorning DH lambda to'plamdagi toraymasini H lambda orqali belgilaymiz va bu mana bu ko'rinishdagi ta'sir etadi. H lambda operator aniqlanishiga ko'ra H0 operatorining kengaytmasidir. H lambda har bir 2/4-teorema lambda har qanday haqiqiy lambda son uchun H lambda operator o'ziga qo'shma operatordir. H lambda operatorining ham muhim spektri nomanfiy son haqiqiy sonlar to'plamini ustiga tushadi. Bu yerda elekka qarashligidan ushbu operatorning ham rezolventasi uchun mana bu ifodani olamiz. Bu yerda demak UZ va VZ mana u shapkacha va mana bu ko'rinishda aniqlanadi. Har bir x nol uchun nolmas x nol uchun lambda u, lambda v va beta u, beta vlarni o'zgarmasdan aniqlaymiz. Shuningdek, quyidagi o'zgarma har bir x nol nolmas x nol uchun quyidagi tengsizlik o'rildi. 2/6-teorema. A-C munosabatlar o'rildi. Psi lambda minus x dan 0 gacha lambda udan plus x ga qarashli bo'lsin. U holda h lambda operatorining ikkita oddiy manfiy xos qiymati z o z va xos qiymatlari mavjud. Xos qiymatga mos xos funksiyalar ko'rinishi mana bu J1 J2 ko'rinishda. Bu yerda demak z o z valar u shapkacha z va v shapkacha z funksiyalarining nullari. Shuningdek, ZU xos qiymat uchun quyidagi asymptotik yoyilma lambda uga intilganda asymptotik yoyilma o'rinli mana bu ko'rinishdagi lambda udan lambda v gacha qarashi bo'lsin. U holda h lambda operatorining yagona ZV xos qiymati mavjud va ko'rinish mana bu ko'rinishda. Bundan tashqari ZV xos qiymat ZV xos qiymatga mos oldu ne oldu? X mi? buni o'chirsa bo'ladi. ZV xos qiymatga mos yoyilma asymptotik yoyilma mana bu ko'rinishda. Lambda 0 dan lambda v gacha qarashi bo'lsin. U holda h lambda operatorining xos qiymati mavjud emas. Endi biz o'zaro nuqtali ta'sirlovchi ikki zarrachali Schrödinger operatorlarining spektri xossalari deb nomlanuvchi 3-javobni deb nomlaganmiz. Hamiltonning o'zgaruvchilarini qisqartirib tahlil qilinamiz va tegishli Hamiltonning Krem-Yesh kengaytmasi H-ni quramiz. Biz ushbu kengaytmaning muhim spektri non-manfiy sonlar to'plamining tengligi isbotlanadi va Schrödinger operatori mu parametriga bog'liq holda xos qiymatlar uchun mavjudlik shartlari taqdim qilinadi. Shuningdek, Z1 va Z2 xos qiymatlar uchun asymptotikalar olamiz. Qaralayotgan ikki zarrachali sistemaga Hamiltonning shapkacha elekka erkib kvadrat Gilbert fazasiga ta'sir etuvchi simmetrik H0 shapkacha operatorining o'ziga qo'shma kengaytmasi sifati aniqlanadi. Bu yerda 3/1 ko'p xillikda aniqlangan. Bu yerda delta xi inchi zarrachaga ta'sir etuvchi Laplace operator emi zarrachaning massasi. Fourier almashtirishdan H0 shapkacha mana bu operatorning Fourier almashtirishdan so'ng mana bu H0 to'lqincha 3 ko'rinishda to'lqincha operatorga o'tadi.
Bu H0 to'lqinchi operatorning aniqlanish sohasi mana 3-4 ko'rinishdagi shartlarni qanoatlantiruvchi funksiyalardan iborat. Bu yerdagi gammapi DMUP Lebek o'lchoviga ega uch o'lchamli chiziqli ko'pxillikdir. Biz endi quyidagi 3-5 ko'rinishdagi almashtirishlarni bajaramiz va ushbu almashtirishlar L2 R kub tenzor ko'paytma L2 gammapi va L2 R kub kvadrat Gilbert fazolar orasida tabiiy izomorfizmni ta'minlaydi. Shuningdek, shu oxirgi nimani fazoni mana bu L2 R kub tenzor ko'payma R kub ko'rinishda qayta yozib olamiz. Shuningdek, H0 bu H0 to'lqinchi operatorni quyidagi operatorlarning tenzor ko'paytmasi shaklida ifodalanib, 7 ko'rinishda ifodalashga imkon beradi. Bu yerda m zarrachalar ko'paytmasining ularning yig'indisiga nisbati i birlik operator 1/2m p kvadrat ushbu L2 R kub fazoda 1/2m p kvadrat songa ko'paytirish operatori. Va H0 operator yopiq, nomanfiy, simmetrik L2 R kub fazosida operator va ushbu operatorning H0 ta'siri mana bu ko'rinishda f funksiyalarga ta'sir va shu operatorning aniqlanish sohasi DH mana 308 ko'rinishdagi shartlarni qanoatlantiruvchi f funksiyalardan iborat. Kengaytmalarning umumiy nazariyasiga ko'ra RZ defekt qism fazosi mana bu ko'rinishdagi funksiyalardan iborat. Har bir z qarashi p0 uchun RZ defekt qism fazosi mana bunday ko'rinishda bo'ladi. 309 ga ko'ra har bir z qarashi p0 uchun RZ defekt qism fazosi 2 o'lchamli va H0 simmetrik va defekt indeksi 2 bo'lgan operator. Umumiy kengaytmalar umumiy nazariyasiga ko'ra H0 operatorining 2 parametrli oilasi mavjud, o'ziga qo'shma 2 parametrli oilasi mavjud. Aniqlanishiga ko'ra H0 operator nomanfiy va biz yarim chegaraning operatorlar kengaytmalardan foydalanamiz bu yerda ham va H0 R-1 defekt qism H0 operator defekt qism fazosi mana F-1 ko'rinishdagi funksiyalardan iborat. Shuningdek, von Neumann formulalariga ko'ra bu yerda ham H0 operatorining qo'shma operatorning aniqlanish sohasi mana 3 ko'rinishdagi funksiyalardan iborat. F bu yerda H0 ning aniqlanish sohasiga qarashli S1 S2 D1 D2 teorik kompleks sonlar bergan. Va H0 operatoriga qo'shma operatorning shu 3 ko'rinishdagi funksiyalarga ta'siri mana bu ko'rinishda aniqlangan. Bu yerda demak D1 D2 lar shu 3dagi J funksiyaning taqsimoti olingan funksiyalar, o'zgarmaslar. Har bir haqiqiy son uchun H0 operatorining kengaytmasini aniqlaymiz. Bu H0 operator mana bu ko'rinishda aniqlaymiz va bu mana bu shartlarni qanoatlantiradi. H-mu operatorning aniqlanishiga ko'ra demak H-mu operator H0 operatorining kengaytmasi va H0 qo'shma operatorining to'g'rimasi va DH-mu aniq H-mu operatorining ta'siri mana bu 12 ko'rinishda bo'ladi. Bu yerda ham 3-birinchi teorema har qanday mu haqiqiy son uchun H-mu operator o'ziga qo'shma operatordir. Keyingi teorema 3-2 teorema. H-mu operatorning muhim spektri nomanfiy haqiqiy sonlar to'plamidan surat tushar ekan. Va shuningdek ushbu H-mu operatorning rezolventasi uchun mana bu ko'rinishdagi ifodani olamiz. Bu yerda delta 1 delta 2 mana bu ko'rinishda. Shuningdek, quyidagi asosiy natijani bayon etishdan oldin H-mu operatori uchun xos qiymatlari uchun har bir x nuqtai uchun quyidagi belgilashlarni kiritamiz: mu1, mu2 va alfa1, alfa2 va ushbu mu1 va mu2 o'zgarmaslar mana bu shartlarni qanoatlantiradi. 3-chi teorema. Quyidagi munosabatlar o'rinli. Agar mu minus x dan nolgacha, mu2 dan plus x ga yarasha bo'lsa, u holda H-mu operatorining ikkita z1 z2 xos qiymatlari mavjud. Xos qiymatga mos xos funksiyalar ko'rinishi j1 va j2 ko'rinishda. Bu yerda demak z1 z2 lar delta 1 va delta 2 mos ravishda funksiyalarning nollari. Z2 shuningdek Z2 xos qiymat uchun mu2 ga intilganda mana bu ko'rinishdagi asymptotik yoyilma o'rni. Agar mu1 dan mu2 gacha qarashli bo'lsa, H-mu operatorining yagona Z1 xos qiymati mavjud. Xos qiymatga mos xos funksiyaning ko'rinishi mana bu ko'rinishda. Shuningdek, Z1 xos qiymat uchun mu1 ga intilganda mana bu ko'rinishdagi quyidagi ko'rinishdagi asymptotik yoyilma o'rni. Agar mu 0 dan mu1 gacha qarashli bo'lsa, u holda H-mu operatorining xos qiymati mavjud emas.
Bo'lganingiz uchun rahmat. Bu kassalarimiz. Rahmat. Ma'ruza tugadi. Marhamat. Ma'ruza bo'yicha savollar. Kimga qanaqa? Marhamat. Akademik Laqayevga. Bayağı bir teorem var şundan aldığınızda da. Şu yerde selgene bitti soğal var. 11. Hani Mana damlagan. bu teorem ama tipesini mi algan? Mana. Z. Z has kıymatı boladı şu yet. Ha, doğru algan eken. Uzet vaziyet ki mana 10 de bir algan eken. Boldu. If and only. Boldu hani şunu görmek için. Uzet vaziyet ko'rsatib yeterli deb aytib ketdingizda siz o'zbekcha chala aytib ketdingiz hozir Mana damlagan. yozib to'g'ri ekanda bo'ldi bu asosiy birinchi savol endi yana bitta savol bor u vvedeniasini ochingda eng boshini alveolarga silka qilgan joyingiz endi bu yerda sizga bog'liq emas u Mana. baribir mana qarang ana shu yerda mana berezin fatay to'g'ri hammasi ular ko'p o'zlaricha shug'ullangan sizlarniki 2 zarracha lekin mana boshladingiz dem ko'p alveola shunaqa hammasini u yerda alveolani boshchiligida butun bir kitob yozib qo'yilgan rus tiliga ham tarjima qilingan nima uchun unga ссылка qilmasdan alohida statyalarga ссылка qilyapsizlar qanday tushuntirasiz Endi umumiy qilib aytib ketgan domlayda shu Albeveriani kitobi ham umumiy qilib aytgan. Ishi ham kitoblarni ham. ha qani qayerda alveolan kitobi yo'q-da mana ishlariga ссылка bor kitob yo'q-ku qani yo'q kitobi deb aytilgan yo'q-ku ishlari yo'q ha Yo, endi men u yani bilmayman balki dissertatsiya shunday deb aytingizlar tamam lekin men shuni uchun hayron qolyapman alohida ishlariga ссылка qilib turib iqtibos qilib turib tayyor kitobga ссылка qilmaslik xatoroqda sal chalada xato deb aytib bo'lmaydi Kitobimiz sizga maqolalardan qilganman aka. ya endi bu ko'proq maqolalardan qilib yaxshilab rus tiliga tarjima qilib eng muhimi u kitobni tarjima qilgan vaqtida haligi Makarov u chalalarni ham to'ldirib yozib qo'ygan bu ya muhim yana rossiyaliklarni uncha ishini hisobga olmagan joyini to'ldirib qo'ygan shuning uchun aytyapmanda mayli Yana qanday savollar bor? Marhamat. Marhamat. Qaysi? Mana bu 2-2dagi shartlarmi? Bu o'sha funksiyani mana bu 2-2 shart mana bu aniqlanish mana bu koordinat tasviridagi aniqlanish sohasidan kelib chiqadi. Mana bu shart Fourier almashtirish yordamida mana bu 2-2 shart olinadi. Shuningdek, mana bu birinchi shartimiz bu o'zi mana bu o'zi hosilasi va ikkinchi tartibli hosilalari ilikiga qarashliligini ta'minlaydigan bu Fourier almashtirish yordamida mana bu shart olinadi. Birinchisi bor yozmuş aşnoldan aniqlanish sohasi Rasmiy shuni qismi bo'lmaydi. yozmushini kim bo'libdi bu Yetarlimi? Yana kimga qanday savollar bor? Yo'qmi savollar? Studiyada yo'qmi savollar? Rahmat, tushunarli. Menimcha yo'q. Rahmat, o'tiring. Bo'lmasa so'z ilmiy rahbar Zahiriddin Ispobovichga, fizika matematika fanlari doktori. Marhamat.
Assalomu alaykum, hurmatli ilmiy kengash a'zolari, ustozlar, hamkasblar. Ismoilov g'olibni ishida potensiali, nuqtali potensial, ya'ni formal shunday deb qabul qilingan. Schrödinger operatorlari, ya'ni Hamilton aniqroq shuni spektral xossalari qaralgan. Endi bu modelda ahamiyati operatorimiz o'zi simmetrik, lekin o'ziga qo'shma emas. Newman teoriyasiga ko'ra, u birorta bir fizik hodisani ifodalash uchun albatta u o'ziga qo'shma bo'lishi kerak. Shunda uni spektri haqiqiy sonlar chiqadi. Ikkinchi tomondan bu operatorda aniqlagan sohasi zich bo'lgan bilan juda kichkina sinfda aniqlayapti. Albatta u yerda son elementlar soni ko'p bo'lgan bilan, lekin kichkina sinfda. Endi unda qanchalik davom etadi bu operator? Ya'ni davom ettirsak, ma'lum bir qonun qoidalari asosida qanchalik davom etadi? Shu maqsadda qaralgan. Yana bir tomoni endi mana 2011-yillar Fassari boshchiligidagi Albira Fassari ishlarida ular mana ikkita parametrga bog'liq Schrödinger operatorlarni qaragan, shu deltaga ma'no bergan, shu davom ettirishga ma'no berib, o'ziga qo'shma davomiga ma'no berib, keyin o'rgangan. Endi biz bu ishni paydo bo'lishi shu ishni o'qiganimizdan keyin biz shu davom ettirishni shu boshqacharoq qilsak, shunda qanaqangi xossalarni olamiz. Shu maqsadda shu asbob qo'yilgan, keyin shu Berman Veshik Kriyen davom ettirishlarini o'rganib, g'olibni o'rganib, shuni davom ettirib, mana spektral xossalarini o'rgangan. Fassarni qilgan ishlaridan bu yerda olingan ishlar farq qiladi. O'xshashlik bor, lekin farq qiladi. U yerda olingan masalan bitta masalani o'rganishda boyagi bitta funksiyani nolga olib kelyapti. U Fredholm determinanti deyish mumkin shartli ravishda. G'olib olgan Fredholm determinanti ko'rinishi boshqacha. Shuning uchun natijalar ham biroz farq qiladi. Yana bir tomoni u xos funksiyalarni g'olib oshkor shaklda topgan. Endi fizik tomoni bu mana birinchi ishni qaraydigan bo'lsak, shu koordinata boshqa nisbatan bir xil simmetriklikda ikkita mana bu turibdi endi. Bunday olganda nima deymiz shu? Kvant bulg'anishi ham deyiladi, bo'lmasa mana ikkita katta chuqur turibdi-da. Katta chuqur turibdi. Shu yerda mana zarracha o'tib ketayotganda shu chuqurga tushib ketadimi, yo'qmi? Shu tushsa qanday ta'sir qiladi? Tushsa demak xos qiymat bor. Shuni ta'sir qilsa-da, shu fizik ma'nosi. Shu g'olib qaragan ish bu aktual deb hisoblayman. Dissertatsiyani yozish vaqtida, ilmiy natijalar olish vaqtida Ismoilov yaxshi o'zini tirishqoqligini ko'rsatdi, qobiliyatini namoyon qildi. Shu sababli u kishini qilgan ishini qo'llab-quvvatlashlaringizni so'rayman. So'z berganlaringiz uchun katta rahmat. Rahmat. Savollar bormi ilmiy rahbarga? Yo'q. Rahmat, o'tiring. Dissertatsiya bajarilgan va aprobatsiya o'tgan ilmiy muassasalar, yetakchi tashkilotning xulosasi, dissertatsiya va avtoreferatga kelgan tashqi tahlillar bilan tanishtirish uchun so'z Ahmad Miyassarovga. Marhamat. G'olib Ismoilovning dissertatsiyasi bo'yicha quyidagi taqriz va xulosalar mavjud. Barcha taqriz va xulosalar ijobiy. Birinchi dissertatsiya bajarilgan tashkilot xulosasi. 2025-yil 29-mayda Sharof Rashidov nomidagi Samarqand davlat universiteti matematik fizik analiz va uning zamonaviy matematik fizika tatbiqlari nomli ilmiy seminar raisi akademik Lakayev, seminar ilmiy kotib Boltayevlar tomonidan imzolangan hamda Samarqand davlat universiteti rektori professor Xolmurodov tomonidan tasdiqlangan. Seminar xulosasi ijobiy bo'lib, dissertatsiya ilmiy kengashga topshirishga tavsiya etilgan. Ilmiy kengash qoshidagi ilmiy seminar xulosasi 2025-yil 27-iyulda seminar raisi akademik Lakayev va seminar ilmiy kotibi Asodin Boltayev tomonidan imzolangan hamda Samarqand davlat universiteti ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektor Xutbatov tomonidan tasdiqlangan. Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universitetining kompleks analizning zamonaviy muammolari nomli ilmiy seminar xulosasi 2024-yil 5-dekabrda ilmiy seminar ham raisi katta ilmiy xodim Rahimov va seminar kotibi Karimovlar tomonidan imzolangan hamda Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektor Ergashev tomonidan tasdiqlangan.
Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universitetining funksional analiz va uning tadbiqlari nomli ilmiy seminar xulosasi 2025 yil 5-iyunda ilmiy seminar raisi professor Rahimov va seminar kotibi Azizovlar tomonidan imzolangan hamda O'zbekiston Milliy universiteti ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektor Ergashev tomonidan tasdiqlangan. Bundan tashqari yetakchi tashkilot xulosasi bor. Malayziyaning Perlis universiteti muhandislik matematika instituti dotsenti Zayniddin Eshquvat tomonidan Ismoilovning dissertatsiya avtoreferatiga ijobiy taqriz berilgan. Asosiy taqrizlar shular. Asosiy. Bo'lmasa taqriz nimani tashqi xulosa qismini o'qib bersangiz, Demak, yetakchi tashkilot yetakchi mutaxassisi. tashkilotida. Xulosa qismini o'qiymiz. Bu G'olib Ismoilovning dissertatsiya ishida keltirilgan natijalar yangi va ularning isbotida qat'iy matematik mulohazalarga tayanilgan. Avtoreferat dissertatsiyaga muvofiq va uning matni juda yaxshi yozilgan. Dissertatsiya mavzusi doirasida xalqaro va respublika miqyosidagi ilmiy jurnallarda 5 ta maqola, jumladan 3 ta xorijiy va 2 ta respublika jurnallarida ishlar chop etilgan. Dissertatsiya ishida keltirilgan barcha ilmiy yangiliklar ushbu nashrlarda o'z aksini topgan. Yetakchi tashkilot uchun taqdim etilgan dissertatsiya matnida ba'zi imloviy va grammatik kamchiliklar uchraydi. Ushbu kamchiliklar dissertatsiya ishida olingan natijalarning yuqori bahosiga jiddiy ta'sir qilmaydi. Xulosa: yuqorida keltirilganlarga ko'ra Ismoilov G'olibjon Ismoil o'g'lining o'zaro nuqtali ta'sirlashuvchi ikki zarrachali sistemaga mos Schrödinger operatorining spektri haqida mavzusidagi 010101 matematik analiz ixtisosligidan fizika matematika bo'yicha falsafa doktor ilmiy darajasini olish uchun taqdim etilgan dissertatsiya ishi tugallangan ilmiy ish bo'lib, O'zbekiston Respublikasi Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi huzuridagi Oliy attestatsiya komissiyasining falsafa doktori dissertatsiyalari qo'yilgan talablarga to'liq javob beradi va ishning muallifi fizika matematika bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasiga olishga loyiq. Xulosa matematika analiz kafedrasi huzuridagi ilmiy seminar yig'ilishida tinglandi va tasdiqlandi. Ilmiy seminar raisi professor Rasulov, kafedra mudiri dotsent Dilmurodov. Tasdiqlayman deb, demak, ilmiy ishlar bo'yicha prorektor Samiyev tasdiqlab beryapti, Buxoro davlat universiteti. yetakchi tashkilotda e'tirozlari yo'q. E'tiroz yo'q ekan. E'tiroz yo'q. Yaxshi. Rahmat. Bo'lmasa rasmiy opponentlarni eshitamiz. Demak, birinchi so'z Ikromov Isroil Akramovichga. Marhamat. Isroil. Assalomu alaykum. Hurmatli Yaxshimisiz? kengash qatnashchilari. Mana bu dissertatsiya bo'yicha dissertant ilmiy rahbar batafsil to'xtaldi. Mana bu aktualligi haqida. Haqiqatdan uni aktualligi fizik jarayonlardagi potensial gammalarda demak cheksiz bo'lgan holda bu delta potensiallar orqali ifodalanadi. Endi dissertatsiya haqiqatdan mana yaxshi yozilgan. Mana birinchi, ikkinchi va uchinchi boblarda qilingan ishlar bu yerda batafsil yozilgan. Menimcha ularni takrorlab o'tirish shart bo'lmasa kerak. Mana bu rasmiylashtirishda ba'zi bir kamchiliklar bor. Mana Said Ahmad aka ham aytdilar, mana bu haqiqatdan adabiyotlar ro'yxati to'la emas. Bu yerda ma'lum bir ishlarni kiritish kerak edi. Masalan, mana Kastenka Malabud degan ishlarda cheksizda delta potensial qaralgan ekan. Mana 2010-yildagi ishlarda, keyin bundan tashqari umumlashgan funksiyalar potensial bo'lgan hollarda ham ko'p ishlar qilingan. Shularga silka ber, demak, murojaat qilish kerak edi. Ikkinchi, mana bu yozilgan e'tiroz bu faqat опечатка tilda ekan, shuni tushunarsiz deb yozilgan ekan. Shuning uchun tushunarsiz deb qo'ydim. Uchinchisi, mana dissertatsiyaning 27-betda 3-qatorda ma'lum bir chekli sondagi nuqtalarda 0 ga teng bo'lgan funksiyalar Laplace operatorining aniqlanish sohasida to'la emas deb, Hilbert fazosida to'la emas deb yozilgan ekan. Menimcha shu yerda biz bilamizki, differensiallanuvchi funksiyalar to'la. Shuning uchun buni demak shunday qilib to'g'rilash kerak edi. Keyin 65-betda mana 6-qatorda mana bu H0 operatori aniqlangan. Bu koordinat fazoda. Bu yerda mana bu delta x, delta x2 mana bu Laplace operatorlarining
qanday ma'noda tushunish kerakligini aniq yozish kerak edi. Agar bular Sobolov ma'nosida kuchsiz ma'noda aniqlangan bo'lsa, u holda haligi shartlarni, ya'ni delta potensialini aniqlanishini aniq ko'rsatish kerak edi. Chunki biz bilamizki, Sobolov teoremasiga ko'ra mana bu delta x, delta y'lar L2 ga qarashligida uning uzluksizligi kelib chiqmaydi, lekin mana bu qism fazoda, demak uch o'lchovli fazoda qanday aniqlanganligini aniq shu yerda ko'rsatish kerak edi. Keyin yuqorida keltirilgan kamchiliklar dissertatsiyaning ishining ilmiy mazmuniga ta'sir qilmaydi. Dissertatsiya mavzusi bo'yicha 10 ta ilmiy ish chop etilgan, 5 tasi jurnallarda, bundan 3 tasi xorijiy Scopus bazasiga kiruvchi jurnallarda chop qilingan. Hop, dissertatsiya avtoreferati ishning asosiy mazmunini to'g'ri ifodalaydi. Endi xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Ismoil o'g'lining o'zaro nuqtali ta'sirlashuvchi ikki zarrachali sistemaga mos Schrödinger operatorining spektri haqidagi mavzudagi dissertatsiyasi yakunlangan ilmiy tadqiqot bo'lib, O'zbekiston Respublikasi Oliy attestatsiya komissiyasining 010101 matematik analiz ixtisosligiga qo'yilgan shartlarni qanoatlantiradi va uning ma'lufi Ismoilov G'olibjon shu ilmiy darajaga loyiq deb hisoblayman. Rahmat. Rahmat. G'olibjon Ismoilov. E'tirozlarga javob bersangiz. Assalomu alaykum. Albatta ko'rsatgan kamchiligiga uchun rahmat. Ushbu birinchi kamchilikka keladigan bo'lsak, Kostenko Maladenkoni ishida bu yerda L2 0B, ya'ni yarim intervalda qaralgan. Shuning uchun bizning holatimiz L2 yerda operatorimiz. Shuningdek, bu yerda Kostenko Maladenkoni ishida faqat bu yerda spektrini tahlil qilgan bo'lsak, bizlar ular faqat o'ziga kengaytmalarini qaragan. Ikkinchi e'tiroz kamchilik bo'yicha haqiqatan bu yerda chop qilishda defekt indeksi 0 qilib yozishimiz kerak. Shu DLMda teng 0 holati qolib ketgan. Uchinchi kamchilik yuzasidan bu yerda not equal degan yozuv bo'lishi kerak edi. Shu not densely, non densely deb aytganmiz. To'rtinchi holati bu yerda ya'ni o'zi va operator ta'siri L2 ga qarashligidan bu uzluksizligini ta'minlashi o'sha ma'lum bir chegaraviy qiymatlarda f funksiyalar umuman olganda operator hosilalarni kuchsiz hosilar deb qaraydigan bo'lsak, chegaraviy qiymatlarda o'sha Lajanskiy tengsizligiga ko'ra va shuningdek Sobolovning joylashish haqidagi teoremasiga ko'ra u uzluksizligini shuni sirtda uzluksizligini ta'minlaydi. Shu bu yerda albatta nimada qisqacha izoh berib ketmagan ekanmiz. Bo'ldimi? Isroil Akramович, Rozimiz. rahmat. Bo'lmasa so'z ikkinchi rasmiy opponentimiz fizika matematik fanlari doktori Sobirov Zarifboy Ahmedovichga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Manimcha dissertatsiya mazmuni haqida birinchi opponent hamda Nargisin. Uzr, assalomu alaykum yana bir bora. Manimcha dissertatsiya mavzusi mazmuni haqida ilmiy rahbar, dissertantni o'zi hamda birinchi opponent yetarlicha ma'lumot berdi. Men bir ikki og'iz gap aytaman-da, undan keyin ozgina nima haqida zanchenelar aytsam. Umaganda tenglamada potensial qo'shilgan, singulyar funksiyalar qo'shilgan, delta funksiyalar. O'sha delta funksiyalar ta'sirini tenglamadan как бы olib tashlab, oddiy tenglama sifatida, misol uchun deyarli barcha joyda qanoatlantiriladigan o'sha umumlashtiruvchi sifatida qarash uchun bular x0 nuqtada
hamda -x0 nuqtada o'sha Tem diyor. singulyarlik bor joylarda nolga teng degan qo'shimcha shart qo'yishganda undan shu bilan operatorni aniqlanish sohasi qisqarib qolgan. Shuning natijasida simmetriklik qolsa ham o'z-o'ziga qo'shmalik yo'qolib qolgan. Shundan keyin demak keng operatorni kengaytirish extension masalasi turgan, buni hal qilishgan hamda o'sha extension qilingan operatorni, ya'ni kengaytirilgan operatorni spektri, существенный spektri hamda manfiy xossonlari haqidagi teoremalar, muhim teoremalar isbotlangan. Bo'lmaganda ishni mazmuni menga juda yoqdi. Nimasi natijalari juda muhim natijalar olingan. Bu natijalar bizda matematika analiz kafedrasida Sadullayev domla rahbarligidagi seminarlarda ham 2 marta ko'rib chiqqanmiz. Bittasida adashmasam resenzent ham bo'ldim. Xo'p, o'sha paytda berilgan hamma kamchiliklar dissertatsiyasini ko'rib chiqdim, hammasi tuzatilgan. Shu sababli menda juda juz'iy kamchiliklar bor xolos. Bu yerda texnik xarakterga ega bo'lgan, misol uchun dissertatsiyani betlari soni noto'g'ri yozilgani yoki mana elik fazoni yozganda psi tegishli elikka 68-betda. O'shanda demak R2 R3 kvadrati deb yozilib ketgan ekan. U elikka R3 hammasini kvadrati bo'lib qolgan. U yerda demak elikka R6 bo'lishi kerak. Shunga o'xshagan texnik xatolar bor. Hamda grammatik, orfografik xatolar bor. Misol uchun ba'zi joylarda grammatikasi o'zbekchada qanaqa bo'lsa o'shanaqa tarjima qilib qo'yilgan. Bo'lmaganda bu kamchiliklar albatta dissertatsiyani natijalariga qo'yiladigan ijobiy bahoga salbiy ta'sir qilmaydi. Shu sababli men G'olibjon Ismoilovning o'zaro nuqtali ta'sirlashuvchi ikki zarrachali sistemaga mos Schrödinger operatorining spektri haqidagi mavzusidagi dissertatsiya yakunlangan ilmiy ish deb tadqiqot deb hisoblayman. Bu tadqiqot Oliy attestatsiya komissiyasini hamma talablariga javob beradi. Dissertatsiyada olingan natijalar ahamiyatli. Matematik isbotlari to'liq berilgan. Natijalar yangi. Shu sababli dissertatsiya muallifini fizika matematika fanlari bo'yicha falsafa doktori PhD ilmiy darajasiga loyiq deb hisoblayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat. Marhamat, G'olibjon Ismoilov. E'tirozlarga javob bersangiz. Birinchi e'tiroz bo'yicha bu yerda o'sha qo'shimcha betlar hisobiga qo'shimcha bet nima qilgan, shuni mindarija roziman, texnik xatolik bo'lgan bu yerda. Shunday ikkinchisi ham bu yerda shu qavsni qo'yishda nima qilgan, shu texnik xatolik bo'lgan, roziman ko'rsatgan uchun. Zarifbo'y qoniqtiradimi Ahmedbek? Rahmat. Tamam. Yaxshi. Kimga qanday takliflar bor? Endi umumiy muhokamaga o'tamiz. Balki chiquvchilar bor. Marhamat, akademik Aqayevga. Endi men gapirmoqchi bo'lganim bu yigitni tarixi va shu sohani tarixi to'g'risida ikki og'iz gapirmoqchiman. Bu soha bo'yicha bizlarda Samarqandda, umuman O'zbekistonda bitta kishi ozma shug'ullangan. Mamarajab Shermatov Milosda shug'ullangandi va dissertatsiya ham qilibdi. Dissertatsiyani endi ayvishki bir bala qilib Toshkentda moya qilibdi oxiri. Boshqa qandaydir endi zahardim bilmayman. Germaniya borganda ko'rganmi, boya fassaralarni yo boshqa holatda ko'rganmi? Bu bilan endi hozir faqat endi birinchi shug'ullanayotgan shu g'olib. Bu soha juda aktual. Aktualligini men boya aytdim o'z burada o'tirgan joyimda. Boyagi Yevropada Albiveri boshchiligida juda ko'p shug'ullangan bu bilan.
Undan keyin alohida kitoblar yozilgan. Boya aytdim, kitob tarjima ham qilingan rus tiliga, nafaqat tarjima qilingan, o'sha tarjimasida даже keyin Rossiya olimlarining, Estirdagi olimlarning ishiga kamsizlik berilgani uchun shularni ham to'ldirib qo'ygandi u Makarov. Endi bu ancha aktual, juda qiziq soha. Endi aytish kerak bo'lgan bitta narsa-ku, shu bilan shug'ullanib turun Mo'minov va G'olib yangi bir sohaga O'zbekistonda qadam qo'ydi deb aytsam bo'ladi. Eng muhimi yoqqan joyi menga hozir mana boshqalar ham shuni Isroil ham aytdi, e'tibor bersin. Undan keyin bu yigitda aspiranturaga kirishi ham, bizlar kafedraga kirishi. Isroil ikkomiz imtihon oldik. Menimcha yana yonida kim biri bor, hozir esimda yo'q. Nima bo'lsa bitta yarmi o'tdi, yaxshi. Endi boshqa o'tadigan odam yo'q, joy bor. Isroil nimagadir qaytarib aytaverdi. Shu bola dedi, ko'p ichmagan, bitta masalani juda yaxshi ichib qo'yibdi. Shuni olaylik dedi. Oxiri keyiniga o'zi rozi bo'lib, rozi bo'lmasdan olib edik. Keyin bilsak, u zahrni o'quvchi ekan. Keyin shu bizni kamerga kelib qoldi. Tarixi shunaqangi. Shuning uchun hozir men ancha aslida xursandman. Shu Isroilning eng opponent bo'lganidan ham xursandman. Hozir kamchiliklar aytdi. Shuning uchun endi keyinchalik haqiqatdan juda yaxshi shug'ullangani uchun men osonlikka bunday bo'lmaydi. Birdaniga kamerga ishga ham olib qoldim. Va hozir yaxshi ishlayapti. Eng muhimi boya aytgan gap, yana Isroil ismi kelganligi uchun juda yaxshi doklad qilib berdi. Bunaqangi qandaydir ma'noda men masalan ilgari shug'ullanmagan sohani men tushunadigan darajada yaxshi aytib berdi. Ayniqsa mana shu aytib bergani salgina ko'proq vaqt ketdi. Bu darajada tushunarli qilib aytib berish bu oson emas. Aslida bunisi ana shunisi menga juda yoqdi. Olgan rezultatlardan ham tashqari. Endi hamma gapda aytdim. Men o'ylaymanki, shunaqangi dissertatsiya yozib, shunaqangi ishlarni qilgan odam albatta qandaydir ma'noda loyiq va sovet a'zolaridan shuni qo'llab-quvvatlashini iltimos qilaman. Rahmat. Rahmat. Yana kimga qanday fikrlar bor? Bormi chiquvchilar? Yo'q, ha? Bo'lmasa yakunlasak bo'ladimi deb. Bo'lmasa, hurmatli kengash a'zolari, hisob komissiyasini tayinlab olishimiz kerak. Men o'ylaymanki, Kuliyev komildona bo'yishdi. Nima qilsak, bo'ladi. Nima deysizlar? Kim rozi bo'lsa agar tasdiqlab berishlarini so'rayman. Qarshilar, betaraflar yo'q. Marhamat. Sizga navbat bir ovozdan qabul qilindi. Ovoz beraylik, keyin ikkinchi masalaga o'tamiz bo'lsa. Ya'ni nimani o'tkazaveramizmi? Said Ahmad, tayyormisiz nimaga? Ovoz beraylik-da, ovoz beraylik. Da.